bu ayda mana shu fursatni g'animat bilish uchun odatdagi ibodatlarga qo'shimcha ravishda 20 rakat nima? Taroveh namoz o'qishlik sunnat qilib qoldirildi. Bu endi savobimizni bir necha bor karra-karra ko'payishligiga sababchi bo'lar ekan. Bu haqda payg'ambarimiz marhamat qilgan ekanlar. Mash ketib qolayotganlar shuni o'zimizga dasturul amal qilib olaylik. Mayli bizlar ketib ishi bordir, hammani endi bular qattiq olmaylik-ku. Lekin chiqib olib ayta turib bizda tashqarida birodarlar. Mayli ketsa uyga tezlik bilan ketsa ishi bordir. Lekin chiqsiz o'sha yarimida chiqqan odamlar ham gaplashib to'ttasi bitta bo'lib. Biz achinayotganimiz uchun biz buni biz turib biz batta sizlar ketib qolyapsizlar deb tana malomat qilganimiz yo'q. Mana shu savoblarga sizlar ham ega bo'lib qolinglar deyapmiz xolos. Chunki Alloh aytadi: "Fazakkir fa inna zikratan fa'al mu'minin." Eslating, eslatishlikda mu'minlar uchun manfaat bordir deb Alloh taolay aytadi. Shuning uchun biz eslatib qo'yapmiz xolos. Balki vaqtisi biz ham ishimiz chiqib ketib qolarmiz. Lekin shu savobli oyda demak savobni ko'proq egallab qolinglar degan maqsadda aytyapmiz xolos. Buni hadisni ko'ringda man qoma ramazona iymanu vahtisaban g'ufira lahu ma taqaddama min zambihi dedilar Rasululloh. Ya'ni kim iymon bilan savob umidida ramazon kechalari qoim bo'lsa uni o'tgan gunohlari kechiriladi deyaptilar Rasululloh. Chidaylik ozgina gunohimiz ko'p. Shu kechirilib ketar ekan xudo xolasa. Shuni gunohimiz gunohimiz kechirilishligini so'rab tursak bo'ldi. Shuni anglatib eslatyapmiz xolos biz. Demak, mana shunga qatnashadigan bo'lsak, savobi bir necha bor ziyoda bo'lar ekan.